Assalomu alaykum qadrli obunachilar, sizlar uchun yana bir bomba yangiligimizni taklif qilamiz. Yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga bularni tanishtirishda mana boltasidan boshlaymiz. Boltalari o'sha bizni trenddagi boltamiz, miqqa ham, simga ham, hech narsaga suvaydi, xohlagan suvayizga qaytmaydi. Soplarini ham o'zgacha ishlangan. E'tibor berib qaraysizlar. Garantiya, ulanmagan, sifatiga a'lo. Buni chopqilari zanglamaydi, qoraymaydi. Rossiyskiy stabilga yog'ochdan bo'lgan. Kallalariga necha e'tibor berib qarab qo'yasizlar. Pichoqlari o'zgacha, kalla oladi, yog'shiladi. Ular ham xuddi shunday kallalari qatirilgan rossiyskiy stabilga yog'och, nержавейка staldan bo'lgan. Gullantlari ham o'zgacha. Razdelka pichoq terishilgani, rossiyskiy stabilka yog'och. Juda ham go'zal. Bularning reaksiyasini birma-bir sinab o'tamiz. Necha nima deyapti? Hatto terishiladigan pichoqlari ham o'zgacha. E'tibor berib qaraysizlar. Faqat sizlar uchun. Zakaz beringlar, telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Yoqsa like bosib qo'yasizlar.